bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishinlarni qarshi olamiz mana abdulloh qadrli ko'rirmalarimiz bugun ii igirma uchinchi yil o'n to'qqizinchi mart yakshanba har yakshanba kuni aytdiganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan mayli vatinimiz sharq turkistonga aloqadar bo'lsin yoki dunyo kun tartibidagi masalalar bo'lsin eng muhim xabarlarni qisqa analiz shaklda huzura ni qani undaqta oldi bilan bu haftadagi eng muhim xabarlarimizni mazmuniga bir ko'z yugurtib o'taylik birinchi xabarimiz atalmish shinjon vakillari madaniyat orqaliq uzuqlantirish tadbirida chin turai bildirdi mavzui xabarimiz xitoyni uyg'ur o'smirlarini xitoylashtirish urinishlari davomliq oshkorlanmoqda mavzuli xabarimiz shundaq arkilik sariy xitoy irqiy qirg'inchilikda uyg'ur o'smirlarini oldinqi nishon qildi xabarimiz bo'ldi va uch davlat xitoyga qarshi yadro energiyalik paraxod planini e'lon qildi avzui xabarimiz va xitoy rossiya iran dengiz armiya birlashma manevri boshlandi mavzui xabarimiz amerika xitoyning xiristirga qarshi eng yuqori hamcho loyiasi e'lon qildi qildimiz bo'ldi shun amerika uyg'ur majburiy amgekini to'sishqa aloqador ma'lumotlarni e'lon qildi Xitay Uyğurlarının Kariz mədəniyyətini yox itib etməyə uğrunmaqda mövzulu xəbərimiz. E, demək bu həftə biz e, bu xəbərləri birkörüb ötəyəli. Birinci xəbərimizə baxışsaq, Atal Məşinjan vəkilləri mədəniyyət arqılıq üzüqləndiriş tədbirində çıx turumuz. Qadirli görməldirmiz, əlbəttə hər qət məşində xəbərlə ucurğə vaxtıda. Xitoydan nomi shundoq safsatsi numussizligini anggan vaqtimizda har bir uyg'ur yergansa kerak ko'ngli elisi kerak hamda Madaniyatning mesimi bo'lmagan bir Xitoyningki numussizlarcha uyg'ur xalqiga madaniyat yuqtiramish madaniyat orqali orqaliq Ya'ni bu qadar bir tetiqsiz bir gap ekanligini albatta bilamiz. xitoyda davom ethyotgan o'n to'rtinchi jovatlik albatta bu tugidi. xulosa qilib oxirida nurg'un safsatlarni setib tugatgan bo'ldik bu yig'inda өткен vakillar omik biz o'tgan haftada to'xtaldik bu vakillar mni nilari yig'in o'tkazib atalmish madaniyat bilan uzuqlantirish siysaida chin ya'ni bo'layotgan bu jinoyatlari vatanimizda ishlayotgan qilayotgan jinoyatlarni o'z paytida davom qildi iborat səfsetin saatı. 10-cu martda xəbər də verildi Xitayın bu xalq törününə qrup yığınığına atalmış Uyğur Abdurrahim Partiya Komitetinin katibəri Maşonluy Qorçaq amaldarlarından Arqentuniyaz Zumrat Ubulşohrat Zakir Şəvket İman Qatarlıqlar yığıncaq qatnışib. Yıngıçı, yəni atalmış Şinjanın yıngıçı idarə qılış tədbirini qatئي təvrənmə icra qılınması deyə bildirilmişdir. yi'ind <yugun> xitoynin sharq turkistonda ijro qiliayotgan ir qiyqirg'inchilik siyosatining unumi bo'lania ishorat qilinib butun dunyoda shunchvaa besin bo'lishiga qaramay xitaynin bir qadam kayniga chekinmasdan bu unum beryot biz yuргiзаткан bu ir qiйqir'inchылык bu jinoyatlarni unumi bo'lyатi деп buн iшorat qi чunх millati o'rtaq kvd kat'i digim yok. Bu til bilen bu sefsetlerini tilge elip iyi kızım hem hem de ahirine, bu derecede namussuzluğa çağındı. De. Öyle bakaydı. yani şu cinayetlerini devamlaştırdık Allah'ın icarı saldı. Ee, elbette Hıhtay devamlık, beş yıllık plan, manç plan de cinayetlerini vatnımızda tohtavsız hale tıkılıyordu. Bu ilgirki 5 illik planmaz gildimə Şərq Türküstanı işğal ediləcəyi ən iğrir terrorluq siyasətini yürgüzdüyünə hamımız bilirik. Elham buninki azabını xalqımız təat edib. milyonluq Şərq Türküstan xalqi, xalqımız ə, şu cəzalarə gəl türmələrdə ə, solunub. Hələ ham əsulahlıq halı tuturyatdı. Atamış mədəniyyət bilan uzuqlandırış, İslam dinini xitaylaşdırış, Qatarlıq rezil filiallar boyunca uğurlarını başqı yurtlara sürgün qilish vasitələri bilan xalqımızın tarqaqlaşdırıb özümüzün zimində özümüzün əsalıqını çüşürüşdən ibarət bu rezil siyasətini yürüyədirsə. Perzentlərimiz bolsa uğur perzentlərinə bolsa məcburi halatda ata-analardan ayırıp Qaraqaylı məşumu Yaqın da təhə ictimai vəziyyətlərdə kökləp çıxan günün xəbərimizə təfsil aһətdə bədq bu məsələni bütünlüy yuğur mədnitin e, ayırıp mə şu beçarı narsidlərin tatlıq yuğur dildə sövdüş kərək buğan bu fərzəndlərimiz Xitayın e, numussuzluğu Xitaylaşdırış planı boyunca ataandırdan ayrılğan halətdə ayırıp tətib elinğan halətdə bu yerdə Xitaylaşdırılıb e, hər cihətdən Xitay qılıb tərbiyələş üçün

madaniyat orqaliq uzuqlantirish bu safsat orqaliq ijro qiliayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatni qayta takidlaganligini bu xitoynin vatinimizda sharq turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyatini yana o'xshash shaklda davom qildia bir ibodai ekanligini bildirishdi albatta robbimiz bu nejislarni bu ih bu iblos pilnia razil pilaniga yetkizmasligini tilaymiz robbimiznin xo'sh xitoyni uyg'ur o'smirlarini xitoylashtirish urinishlari davomliq oshkorlanmoqda mavzumiyuqoridag xabardaozoqbu masala bu hafta jarayonda ijtimoiy r vositalaridan arkin dunyoga chiqayotgan bu ko'rinishlar har bir uyg'urnig ichini ichishturmay qalblarimizni qon qon holatga keltirmay qolmaydi shu bechoralarniki hali qarabai oldini diki e, programmamda bunida cho'ngroq bollarni butunlay shu e, bollarni ishbodisimi butunlay xityi jinoyatlarni masaan dadam qachon chiqdi tog'am qachon keldi kishilarni ishqniurdi degandek bu ishpolarni otgan kichik bolalar bo'maslan to'rt yoshlik bollada mshu bolla butunlay yotaqlishu bollanii Bu sında mesela ki okutucusun yani şu hatayı soruyordum da siz nelik baladı. Narsidi ballar hatayına mecburi ögetkini boşa hem mesela muş küçük yaşıda ben cungu oluktum. cevap veriyorum da. Öyle bakayım. Küçük idim başlap, muş yaşıdım başlap bu Uygurlar'ın perzentlerini, bu vatanın ilgilerini bütünlüğü öz kimlikidin ayirib etilgan shaklda o'zini man bir xitoynig ihidai bir xitoy xitoy millatidan farqi yo'q shakilda cho'nqmizdab shu plan bo'iha bu busin xitoyni sharq turkistonda ota ona va tuqqanlardan ayirib tashlagan atalmish yotoqlik maktab hatto parishtalar bog'ishidab mana shu bollar lageridiki uyg'ur o'smirlarni i Xitayın xalqara cəmiyyətini hər xil yalan yavdaqlar bilan aldadış bilan birge cəza, lağirə yoki türmələrə qamış, fərzəndlərini ailədən ayırışdın ibarət bu cinayətinin hələ ham Xitay Nurğun axbaratının elan qıldığı vaxtlarda bu tügdə təqibətli oqulbitdi dedi o adam. Bunun davam qılıb atqanlığına aşkarlıb dünyaya içib taşlanğan bir görünüşlərdi. Kuzat küşlə yana Xitayın Şarqturkistan xalqına irqiy qırançlıq yürgütüş muhit tutqun qilish boshqa xitoy o'lkalariga surgun qilish xitoy oqularini o'rinlashtirish bu jinoyatlarni davomlashtirayotganli qana farzandlarimizni bo'lsa mana ma shundoq xalqimizni farzandlarni bolalarni mana ma shundaq yo'q qilish uchun xitoylashtirish uchun harakat qilayotganliqana shunga chet eldaki erkin dunyodagi tashkilot uyg'ur xalqining xitoyning jinoyatlarini ichib tashlash uchun kech kunduz harakat qilishi xizmat qilishi kerakligini bularni kun tartibga ke, kaltoyishi kerakligini bildirishmoqda xo'sh arkalik sar xitoy irqiy qirg'inchilikda uyg'ur o'smirlarini oldinqi qı nishon qildi mavzuli bir doklat e'lon qildi kishilik huquq tashkiloti arkalik sari yangi doklat e'lon qilib xitoyni oldingi yillari

xitoy yillardan buyon <laughs> vatanimizni ish hal qilgandan buyan sestimli holatda ijro qilayotgan jinoyati bu ammo shu oxirgi yiqinqi 5 yildan buyan eng vakshi avijiga chiqqan bir siyosat <laughs> hamda Xitoyning terrorlik <laughs> siyosati dolatyaa xitoyning sharq turkistonda ijro qilayotgan jinoyatlari o'turg'i qo'yilib xitoyning bu qilmishlarni irqiy qirg'inchilik ishganligi ta'kidlangan va xitoyning atalmish yuqumdan mudofaa nomida sharq turkistonda irqiy qirg'inchilik salmiqini tehim oshirganligi bildirilgan hammamiz unutmaymiz u echinishliq ko'rinishlarni xalqimizni har kuni hech birimiz bir rohat uxlaolmadikku shu kunlarda qonchalik vakshilarchi bosturdi xalqimizni bir porcha dong'izor qildi och quyib o'ltirdi yani, u ko'rinishlarya minglag'an ko'rinishlar millionlag'an ish yuz bergan bo'lsa chatalga chiqquni shunchalik bizga shunchalik ko'p tuyulib ketdi amillata xalqimiz qanchalik qirilib ketdi o'ylab qarqanglar u echinishliq shu vakshi xalqimizni hatto xalqimiz bir biriga yordam qilasimi taqi biasni och qo'yib o'ltirdi bu vakshilikni hammiz hech bir zamon unutmaydi uyg'ur xalqi albatta amdi bu arkelik sariy tashkillagan shu yig'inni shu maxsus bir doklat e'lon qilish yig'ini yig'inini ichibshu murosimdi so'z qilgan tashkilot raisi maykl xalqaroda demokratiya kishilik huquqni chekinganligini bulimi bu chekinish xitoyda alohida gavdlanganligini bu chekinish sabablardan biri xitoyni yuqumni baoni qilib sharq turkistondagi zulum rahimsiz bostirish va irqiy kamsistish qilmishlarini kuchaytganligini bildirdi u so'zi yana xitoynin sharq turkistandagi oilatsiya va irqi qirg'i qimishlarni bermida hokimiyat yurgiziyotgan harbiy hukumatni ruhina musulmonlar qilibyotgan

Dokument yana xitoyni sharq turkistondagi boshqa millatlarning madaniyat va jugrabiylik o'rnini o'zgartirish majburiy yo'qitishga urinish boshqa millatlarning nupusiy va milliy madaniyatini yo'qotishga urinish qilmishlari irqiy qirg'inchilik jinoyatining eng ro'shan ishbodisi ekanligi ta'kidlangan bu doklatda albatta 2000 ikki ming bu arkeisari ikki ming yigirma uchinchi yili yilliq kishlikadrian shahboz dodir qilgan so'zda Xitoyning sharq turkistonni irqiy qirg'inchilikning sınak rayını okulup bekit bu rayındaki çekidin aşkan bastırış, rahimsiz devlet terörlükünün loşen işbadilmişi iş geldiğini, bu rezil mahsusu yetişmiş Şarkı Türkistan halkının nüfus kurulmasını kesten ve mecburi özgürt gelikini. ve başka muşu Uygurlarını lagir usulaş bulsun, milli medeniyetimizdeki arkanlık, binakarlık kuruluş e, şeklimiz, usulümüzden tatip bunun hemmisi, bir nima qo'ymay xitoy yo'qihitirishyotqanlii uyg'ur yoshlarnima yotoqlik maktab har xil va majburiy ishlash o'rinlariga yig'ib olib u yerda xitoy o'lkalariga yo'llashi urf odat kiyim kechak hamma narsaga oralashiyotganligi xitoyning demak bularning hammasi erqi qirg'onchilikni angroshan ibodasida degan shaklda ifoda iboda bildirilganuyda xo'sh uch davlat xitoyga qarshi yadro energiyalik paraxod pilanini e'lon qildi albatta bu uch davlatniki halidan buyan davomli kun tartburahamkorli amerika avstraliya angliya oxirida e, bular o'n uchinchi mart rasmiy kelishimni yuqori pallaga chiqirib 2030'un yıllarından 5 yıldan başlayıp Avustralya'nın yadro enerjiyelik su astı parakotu bilen teminleş planının tefsiratlarına aşikarıldı 3 devlet. Ee, bu yönden Amerika, Avaz'ın haberinde verildi bu haber. Amerika Peredüntü Joe Biden, Avustralya Başministeri Anthony Albanis bilen, Baş Başvaziri Richie Sunak. Bu 3 e, şeyle Kaliforniya'nın San Diego'daki Amerika dini zarmıya bahsede ötküzülgen mürasimde söz kaldı.

mazkur kelishimga asosan amerikanan avstraliyaga ikki ming o'ttizinchi yillarni beshida hambibop dinamik shirkti yasab chiqqan amerikanan verginiya darajalik 3 yadro energiyalik suv osti paroxodiagar avstraliya ehtiyojli bo'lsa bu sonni ko'paytiradi ya'na ikki qo'shimcha parahod setivosi bul bildirdi uchtra birlikda tadqiq qilib yasaydigan bu paraхodda angliya lohidegan paraxod kavdisi asos qiling'anliailg'orsiii angliya va avstraliyada yosildian bildirildi avstraliya bosh ministri albanis bo'lsa murosimda qilgan so'zida biz bu yer tuzgan aukus mudofia kelishimi tariximizdiki avstraliyani rayunniki bexatarlik va muqimlikini kuchaytirish uchun

xo'sh bu xalqaro jamiyatni diqqatini qo'zg'an bir manver yuqorda davomi qoqshab kelyotgan xitoy uch davlatnin birlashishiga uh, amerika berildi bu bir, xabar bir, bir xitoy mudofaya ministrligi o'n beshinchi mart e'lon qilgan uh, bayonotida xitoy rossiya va iran dengiz armiyalarini oman qo'ltiqida birlashma harbiy manuver boshlaganligini e'lon qildi xitoy mudofaya ministrligi Bu hareket xale xalqaraning diqqatini qozigan bir hodisa bo'lib, ham analistlar, ham ham e, taraflar bu manevrning Amerika, Angliya, Avstraliya uch taraflik mudofaa kelishimi Avgustga qarshi turish üçün yelib berilganligini bildirishmoqda. Xitoy mudofaa ministerligining uxturishiga asoslangan holda 2023 bexatarlik balbigi nomli birlasma harbiy manevrga Xitoy boshqurilgan bomba seplangan ...nenin koguluğu çepe rakotunu evredken. Okturuş değil işken... ...manöveri katlaşkan devletler... ...deniz armisi otursa da... ...emeli can hemkarlıkını küçe ediş... ...deniz bir hatirlikine ortak kogdaş iradesi... ...ve iktidarı namayan... ...kıraşını maksad kılınan. Yokurduki üç devlet neydi? Biriydi ki şu halkara deniz... ...yolunu erkin buluş gerek... ...uçuk, hindi tinici okyan... ...siyasını kogdaş için kurulunan... ...yokurduki üç devlet. Amerika, Avustralya, Angliya. ma mashu bilan birlashibiz uchun demoza bexatrlekin mandaisizlarda mazkur maniver amerika xitoy munosabati jiddiy bo'layotgan bir paytda o'tkazilgan bo'lib rossiya ukraina urushi portlagandan buyon xitoy xalqaroda betaraf maydonda turganda ko'rinisimu hammamizga ma'lum bir masala amiai ostirtun rossiyani qo'llab kelyoti rossiya armiyasiniki ketadigan bu mablag' bu narsaga ukrainaga tajovuz qilishini masalan hozirgacha iniq bir shaklda ayblab boqmadi xitoy hayto bu yerda urushni davomlashtirish uchun nurg'un <imitation> embargo rossiyaga yurgizilayotgan bir paytda xitoy rossiyadan setib oldian neft bilan boshqa mahsulotlarni ko'paytirib moliya jihatdan ham xitoyni qo'llan ham yaqinda a bizga ma'lum rasmiy qurollar bilan xitoyni qo'llash ehtimollidin xalqaro andish qilyotdi g'arib agar qilsang buni jazosi yig'ir o'ldi deb g'arbni amerika va yevropa hammasi xitoyni bu masalada ogohlantiryodi bu masala aniq bir masala amerika forbes a xabar qilishicha avgust mudofaa kelishimi oxirida xitoy va rossiya qatorliq davlatlar o'rtasidagi suv osti parohodi texnika hamkorligini keltirib chiqarishi mumkin deydi forbes xabarida bu sababli xitoy rossiyaga avgust mudofaa kelishimiga o'xshash ittifoq qurish taklifini o'ttirg'u qo'yganligini ham bildirgan rossiya o'zlarining bir qism jiddiy masalalarini hal qilish uchun xitoyni harbiy yordam badiliga xitoyni suv osti parahodi texnikasi bilan ta'minlamoqchi bo'lgan degan masalaa forbes xabarda ko'rsatilishicha agar iran xitoy rossiya iron ishtifoqiga kirsa rossiyanig yadro suv osti parahodi texnikasini rossiya xitoyga borsa xitoy iranga deganda bu masala hozir kengayib hozirgi qolaymi qanchilikni faqat indi tinch okeandaa qolmay bu o'ttirishariq va yevropagacha kengayishi mumkin deb forbes da xabrida bu masalani o'tiri qo'yyotadi mutaxassislar xo'sh buni albatta ko'ramiz oldimizga kunlarda amerika xitoydan xirislarga qarshi eng yuqori hamhu loyihasi e'lon qildi albatta xitoy tarab tarafdan mana shundaq amerika tarixidagi eng yuqori bir xitoyninki tarab tarafda xavf bexatarlik jihati taii bo'lsin

e'lon qildi buning ichida davlat de, mudofaa ministerligi ayrilgan hamchot bo'lsa e, tarixdagi eng yuqori e, rekordni yaratgan bo'lib 842 milliard dollar ayrilgan bu shaklda bekitilgan bu san oldingi yilga selishtirganda yigirma olti milliard dollar ko'p bo'lib 3.2% butun o'nda ikki psent bildirildi bshbiraki bino 13 mart e'lon qilgan bu vaqtdagi müxfirlərin kütəyədə yığılanda Khamçotun təfsilatlarını elan qıldı. Bu Khamçot Amerikadan Xitayğa qarşı strateji rəqabətə əhmiyyət bərgərləyinə əks etdirdiyini bildirdi. Mağrib dövlətində diplomentin ministri Kəslin hər kəs Xitay, Rusiya, İran, Şimali Koreya və yarısıri terrorluq təşkilatlarının

dedi uning aytishicha amerikani mudofiya hamshotini oshirish orqali yetmoqchi bo'lgan nishani xitoy amaldorlarini har kuni uyg'ong'anida tajovuz qilishning xavflik oqibatini odan o'ylanishia kafolatlik qilish bir ishni qilishdan burun minq qetdib o'ylanadigan holatga kelish oxirida bugun tajovuz qilishnin yaxshi pirsti emas deb yakun chiqaradigan qilish hattoki bugunla emas ikki ming yigirma yetti ikki ming o'ttiz besh ikki ming qirq xitoyni o'xshash yakun chiqaradigan holatga ruhiy kayfiyatga olib kelish shuni majburlash degan shaklda isboda so'zini ma'lum bo'lishicha agar bu loyihasini parlament tasdiqlasa davlat mudofaa ministerligi o'yin qoidasini o'zgartirish iqtidoriga ega bo'ladi ya'ni agar parlament tasdiqlasa davlat mudofaa ministrligi butun rayonniki dunyodiki o'yin qoidasini o'zgartirish iqtidoriga erishakan basi havo armiyasini uzluksiz zamonaviylashtirish va kuchli qurol yaroq uskunlarini setiv ilishga oltmish bir milliard 100 million dollar hekan undan boshqa 9 yangi urush parahodi yasashga qirq sakkiz milliard 100 million dollar fort darajalik yadro energetik aviamain ko'payishini saqlab qoldi ekan va kolumbiya ballistik bosh qurilgan bomba salanan suv osti parahodini ko'paytirgan 13 uch milliard to'qqiz yuz million dollar bo'lsa quruqliq armiysi va dengiz armiysi quruqluqni jang qilg'uvchi qismlarni zamonaviylashtirish uchun ishlaigan demak bu shaklda xitoyga qarshi hozirliq tayyorliqlar amerika uyg'ur majburiy amgikini to'sisqa aloqador ma'lumotlarni e'lon qildi bu albatta nihoyatabu

vatinimizni qandoq eshakni ishlatgandek ishliltibyotqanli bechoralarni uyida bir arom elishi ham ruxsat bermaganligini bilmiz ham mana mana shu majburiy e, amgek masalasi sababli bunina qonun chiqarib e, amirika hilivuda buni ijro qilib man'at qili buni biz soliq ma'lumotlarni e'lon qildik amrika tamoas uyg'ur majburiy amgekini oldini elish qonuninin ijro qilinishiga aloqadar statistikaliq ma'lumotlarni e'lon qildi o'n to'rtinchi mart e'lon qilgan soliq ma'lumotda amrika tamojnyasi ikki ming yigirma birinchi yilning oxiridi yo'li quyilgan uyg'ur majburiy amgikini oldini olish qonuniga asosan jami uch ming ikki yuz o'ttiz yetti turlik import qilingan molni to'sib q takshiri iniqlaandan keyin bunin ichidan ming to'qson turlik molnin tamможняdan kirishiga qabul qilindi huq butun shirkatlar amerikaga mol a amerikaga melni yo'llaydigan shirkatlar amerika tamojisia isbotlash kerak u molni majburiy amgak uyg'urlarni u yarda majburiy shaklda ishlitilmaganligini isbotlaydigan dalil isbotlan amerika talab qilgan shaklda topshirish kerak olti oy ichida topshirilmasa u mol amerikaga kirgizilmaydi bu qonun yo'l qo'ygani demak uch ming o'ttiz yetti turlik import qilingan molni to'sib qelib

har qanday bir shirkat mayli amerika shiriti bo'lsin mayli xitoy sheriti bo'lsin chuqum import qilgan e, bu shirkatlar mahsulotlarnin majburiy amgachetilgan yoki chetilmaganligini isbotlash kerak isbotlao'lmasa kirgizilmaydi e, Amerika kirish shaklida bu qonun amerika hukumatidan xitoyni sharqiy turkistondagi uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga ijro qilayotgan bostirish qilmishiga qarta yo'lib qo'ygan bir tadbiri e, deb hisoblanib kelyapti hozirgacha undan boshqa amirika xitoyning sharq turkistondagi uyg'urlarga ijro qilayotgan turli bosturish qilmishlarni hammamizga ma'lum bo'lgandek e, irqiy qirg'onchilikda e, tunig'an davlatlarnin biri xitoy navbat sharq turkiston xalqini kan ko'lamlik nazorat qilish sistemali turmaga solash majburiy tug'mas qilish xitoy bilan to'y qilishga kı majburlash e, majburiy amga ksalish qatorli ravositalar bilan sharq turkiston xalqini xalqimizni e, har turlik iblos e, yo'llar bilan yo'qitishga bu zimindin qurib e, o'taman degan bu nijis niyatlar bilan e, siyosat ijro qilyattida hozirgacha hammamiz e, bilgandek xo'sh xitoy uyg'urlarnin korizm madaniyatini yo'qitib o'tishga urinmoqda qarab qoaylir yuqoridagi xabarlarimizni yani. hammasiga bir birisiga ajoyib munosibat kan xitoyninki vatanimizda qilayotgan jinoyatlarni yeni bir namayendisi diye işki bulduğun. Mün yılla mabeyni de halkımız, Uyghur halkının ki e, acayip bir kançılık, akıllık oyla bakaylı turpanı bağın. Her kanda halkımız e, bir meslemez. Hatta Hıhtay, dünyanın aldaşı için maksus bu Uyghurlarının ziyaret bir yerlərini kapı yoktu. Aşını kandak yillar oldin buyon qandoq sestimli yo'qotganligini bildirgan bir xabaram bor ijtimoiy fikr vositalarida yaqinda chiqqan man shu ko'rinishlar insonning ichini serildirdigan bir ko'rinish am qarab oqaring bir qancha sinta qilib bu sinda m shu kariz madaniyatimizni yo'qotishga aloqador yo'qotishga urinyotganligni ichib tashlagan bir e, ko'rinishlar bu sinlar karızlanın real bir günkü ehvalini körsetken, karabı kaydı, e, nurgulluğun karızlarının Hıhtay rejimi tarafından etrafıga karız, etrafıga kuruluş, kiliş, karız kuduklarını ahlet bilen tündürüp, tündürü etiş, karız etrafı yer etiş katarlıq, vasıtlar bilen karızın yok etişkı başlığı Kürsetken bir e, sınla bu hamdi. Sınla eğitilişe mahalledeki halık mı şu albatta buni atrofida utula shu xalqimiz yashaydi qurib ketayotganligini ko'rib e, to'xtajim degan bir kishini mas'ul qilib xalq orasida mablag' to'plab qurib ketish oldida turgan qisman qarizlarni asliga keltirishni talab qilganligi bildirilgan bo'lsinda e, kariz itidai suv inshoati qurilishi bo'lib bo'libli qolmay buyedai faqat suv inshoat qurilishi bo'li qolmay o'z nvtd yana xalqning real turmush bilan zich bog'langan karizlar yartak asosan egizlikdan pastikka қарап kolindi'an болып, bosh tarafi chonqur borgan sari tezlashib ndan oxiri ұлындыған ustiga ulindig'an biuni ko'aa hozirgacha qizilgan karzlarnin 10 o'zini o'n kilometr atrofida bo'lib ikki yuzga yaqin quduqi bor xitoy yo'qitishga urinayotgan uyg'ur madaniy бірі болған bo'lgan turpandiki qarzlar hozir tindirilib faqat san bir

to'rlashgan e, karzlarni qurib chiqqanligi o'z vaqtida karzlarni umumiy uzunligini qo'shib hisoblaganda besh ming kilometrni eshibkbildirilgan o'ylab boqaylir shu yagga xitoy qo'yib qo'ygan sayohatga dunyoni aldaymiz deb shu yerdagi ko'rinishlarni ko'rganlar bo'lsa esimiznib u yoga berib ziyorat qilgan har qandaq odam uyg'ur xalqini qanchalik aqlli bir millat ekanligini to shu davrlarda turpandek issiq bir yerda agarda osha shaklda bu kariz usulida xalqimiz o'zini shunchalik bog'u bo'stonliqqa aylandiroan butun uzum bo'lsin boshqa mevalar bo'lsin o'zini ichidagan suyi hamma narsasini bu aqldin shu sharoitlarda xalqimizni qanchalik japoliq bo'lishiga qaramay bu yagni bir bo'stonliqqa aylantirib ming yillardan ming yillar odin bu yashab kelgan xalqimiz mushuni yo'qotish uchun şün, shunchalik totliq shunchalik sovuq suvla

kariz, kariz gan nomlar bilan aotalgan e, ikki ming to'qqizinchi yildiki turpon karzrni tks ma'lum bo'lishicha turpon o'ymau 20 asr ilgari tizimlangan karzlari soni bir ming ikki yuz o'ttiz yettia ekanligi shundan buyon har yil taxminan yigirma kariz qurib ketgan bo'lib natijada hozirgidak salliq qalg'i tushib qolganligi bildirilgan nata xitoy rejimi karizlarni har xil bahonlar bilan yo'q itishga urinib kelyoti alloh bu e, malullarni bu tajovuzchilarni niyatiga yetkizmasin deb tilaymiz qadrli e, ko'rirmalarimiz albatta shuning e, bilan bu haftadagi xabrimizni hilass har haftadeb kemiz kundalik xabarlarimizni chiqib turoi a dunyo muh tajoualbatta biz Uyghur halkıgı mı nurgun vazifeler üstümüzde bulup erken dünyada yaşavatkan halkımızın üstüne acayip çok vazife çüşüdü. Her birimiz öz ordumuzda bu halkımız vatanimiz üçün tigişlik mesuliyetimizden ada kılışımız gerek. Şundala inşallah kutuluş günümüz teyhimdek tiz roya kutu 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 ə görüşümüzü davamlaştırmışımız lazımdır. Proqramımızın bir şəkli axırlaşdırıldı. Allah ömür bəsaətiki gündəlik xəbərimizdə həftə axırdakı həftəlik xəbərimizi köləşücə aman bolunğlar. Salamun aleykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.